Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Nega ayollar erkaklarga nisbatan ko'proq umr ko'rishini bilasizmi? Bu savolga ushbu video lavhamiz orqali javob topishingiz mumkin. Qayd etilishicha, ayollarning uzoq umr ko'rishi ularning hayotga sog'lom ko'z bilan qarashidan tashqari, zaif jins organizmida keksalikni sekinlashtiradigan irsiy hujayralar nusxalari borligi bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Biz ayollarning erkaklardan ko'proq umr ko'rish sabablarini anchadan beri o'rganib kelamiz. Ko'pchilikning fikricha, jinslar o'rtasidagi farqlarning evolyutsion ildizlari bor degan Kaliforniya universiteti tadqiqotchisi Dena Dubal. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda insonlarning o'rtacha umr ko'rishi 71 yoshni tashkil etmoqda. Butun dunyo bo'ylab ayollarning hayot davomiyligi o'rtacha 73 yoshni barqaror ko'rsatib turibdi. Erkaklarniki esa 68. Bilamizki, erkaklarning ayollarga nisbatan kamroq umr ko'rishiga sabab ularning zararli odatlarga moyilligidir. Dubal va uning hamkasblari esa jinslar o'rtasida umr ko'rish bo'yicha farq faqat ijtimoiy sabablarda emas, balki irsiy omillarga ham aloqadordir degan xulosaga kelgan. Ularning izohlashicha, ayol va erkak a'zolari ishlashidagi farq jinsiy xromosomalarning qanday qurilganiga bog'liq. Gap shundaki, erkak xromosoma Y tarkibida hayot uchun muhim genlar deyarli yo'q. Shuning uchun ham uni bemalol genomdan olib tashlash mumkin. Aksincha, ayol xromosomasi X hayot uchun juda zarur bo'lgan genlarni o'zida saqlab, uning ish tartibidagi buzilish yomon oqibatlarga olib keladi. Dubal va uning jamoasi ayollar uzoq umr ko'rishining siri aynan X xromosomasida degan farazni tajribada sinab ko'rishdi. Olimlar erkak va urg'ochi kemiruvchilar geniga ortiqcha X xromosomasini kiritib, ularni 3 yil davomida kuzatdi. Tadqiqot natijalariga ko'ra, XX xromosomali kemiruvchilar XY xromosomali kemiruvchilardan ko'proq muddat yashagan. Demak, gendagi ortiqcha X xromosomalar hayot davomiyligini ta'minlab bergan. Aslida esa hayotiy tajribalardan kelib chiqib, ba'zi hazilkash insonlar ayollar nega erkaklardan ko'proq umr kechiradi degan savolga osongina axir ularning xotini yo'qda deb javob berishadi. Albatta, bu hazil doimo umringiz uzoq bo'lsin, qadrli erkaklar. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. Kanalimizdagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz, YouTube'dagi Hayron.uz kanalimizga ulaning. E'tiboringiz uchun rahmat.